Assalomu alaykum gruppadoshlar, yaxshimisizlar? Eson-omon yursizlarmi? Mana Xudo xolasa o'zimizda Qoraqalpog'iston Xo'jayli rayoniga yasayotgan pulugimiz limken, lemuxlari bilan atvarlari ham bir limken bo'ladi. Xudo xolasa tayyor bo'lib qoldi. 4 talik pulugimiz. İşimiz ko'pligi tufayli mana ko'rishingiz mumkin, ramalari ham bor, yana bitta ikkita, mana bu yerda ikkita pulug. 3 ta zakazimiz bo'lganligi tufayli ish ko'p. Video qo'ya olmayotgandik. Mana urg'in turishlarini ham ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa Zamilon 1604 traktoriga 4 talik pulug 2 kun xudo xolasa tayyor bo'ladi. Ishlatib, ispitaniya qilib, oldingi bo'ynilarini ko'rishingiz mumkin. Mana ispitaniya qilib, to'liq video qilib tashlaymiz. Mana bu yerlariga alohida e'tibor berishingizni so'rab qolaman. Mana bu yerlar aziz deyotgan, nimalar uchun nimjonroq deyotgan akalar uchun mana ko'rishingiz mumkin. Bu qalin list, дополнительный qalin, yana qalin list qo'yiladi. Kiradi, bu ramaga kirib turadi. Mana bu yoq tarafdan ko'rinish. Mana bu joylariga ham alohida e'tibor berib qo'yamiz. Ugonlikdan yasalmaydi bu, o'zini gradusida. Lemuxlarni ham gradusini ko'rishingiz mumkin. Bizning yerlarga moslashgan. Kimga shunaqa sifatli aylanma puluk kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilaverasiz, bemalol ishtamiz xudo xolasa. Bir layklarni bosib, tanish bilishlarga tarqatib, poddeshka turamiz. O'zbekiston